Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun Mac Mirror Trading elektromobillar saloniga keldik. Bu yerda bir nechta elektromobillar bor. Hozir sizlar bilan tanishtirib o'taman bularni. Bu elektromobilimizning nomi BYD Song Plus. 2022-yilda 12-oyda ishlab chiqarilgan. Hali umuman probegi yo'q. 42500 so'ralyapti. Bitta zaryadga 505 km yuradi elektromobil. Tepada lyuk bor. Chiroyli ishlangan salon. Belli koja. Ochib yubora olasizmi hammasini? Ochib yuborsangiz ichini ham menga ko'rsatib. Mana saloni. Mana salonni ichki ko'rinishi, bagaj bu yerdan ham ochiladi. Bu yerda hamma narsalar bor, rul, multirul. Diodlari bor. Yerdan chiroyli ishlangan. Mana tepa panorama lyuk. Eng full pozitsiyasi. Oldin orqa pastda elektron tarzda qilinadi. Bu VD-lardiki. Mana orqa tarafi. Orqa salon. O'rtada bir jo'ram bor. Hamma narsalar chiroyli qilingan, chexol hamma narsasi bor. Yangi elektromobil Tesla model 3 standartda bu. Ikkinchi pozitsiyasi bitta zaryadga 400. Hozir bitta zaryadga 422 km yuradi. 2022-yil 283 ta ot kuchiga ega. Narxi qancha? $65,000. $63,000 qilib berishar ekan, arzonroq qilib. Bu yerda BYD ham bor. 2022 yurmagan. Bu ham chiroyli. Wellmaster X5. Bitta zaryadga 520 km yuradi. 2020 kuzov suv. Narxi 39,000, arzonlatib berilyapti. 7 kilovatlik 10 soatda zaryadga oladi. 50 kilovatlik 3 zaryadga 1,5 soat, 1 soatda 100% bo'ladi. Mana orqa tarafdan ko'rinishi. Juda ham chiroyli elektromobil. Buni funksiyalari juda ham ko'p. Mana shu yerdan ham zaryadga oladi. Bu mana bular chiqadi. Salonlar ham juda ham chiroyli ishlangan. Kanalga kirsanglar to'liq obzori qilingan. Narxi 39,000. Gakayan S. Juda ham chiroyli rangli. Buni rangi dilfer rang desam bo'laveradi. Rangi hamiga sal o'zgaradi. Bu yoq bu yoqdan qaraganda. 224 ta ot kuchiga ega. Zapas qovud 602 km. Kuzov sedan. 160 maksimal tezlik. Gakayan S'ning narxi qancha edi? 42,000 so'ralyapti. Juda ham lyukki mashina. Haydaganda ham mazza qilib haydaladigan mashina. Buni ham mana bu yer eshik ochiladigan joyi. Ko'rishlar mumkin salonni ham. Bu yerda ID6 bor. Bitta zaryadga 601 km yuradi. Pure Plus pozitsiyasi. Rangi ko'k. To'q ko'k desam bo'ladi. Aqua Light ham bo'ladi. Juda ham chiroyli model bu ham. Tepada lyuk panorama oyna bor ekan, lyuk yo'q. Pro pozitsiyasida lyuk ham bo'ladi. Bu yerda Changan Aerox Brermi probega bor. 38,000 so'ralyapti. Bitta zaryadga 605 km yuradi. Buni ham juda ham zo'r mashina. Arzonroq model desam bo'laveradi. Katta suv modellar bo'yicha. Assalomu alaykum.
Murojaat uchun telefon raqamlari 90349 67. Tashqarisida Makmirani bir nechta elektromobili bor. Hammasini ko'rsatib o'tamiz. Tashqarida BYD Song'da mokri asfalt rangi bor.